Yashab turgan zamonimizda har qanday zamonaviy kishi o'zining kunini mobil telefonsiz tasavvur eta olmaydi. Bu qurilma nafaqat ota-ona va yaqinlari bilan aloqa o'rnatish vositasi hisoblanadi, balki uning yordamida butun jahon o'rgimchak to'riga kirish, audio yozuvlarni eshitish va suratga olish mumkin. Biroq uning inson salomatligiga qanchalik zarari bor yo'qligi haqida sira o'ylab ko'rmaymiz yoki bu haqida kam bosh qotiramiz. Uzoq olib borilgan tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, mobil telefonlar hosil qiladigan elektromagnit maydoni inson tanasidagi turli a'zolar ishlash tizimiga salbiy ta'sir o'tkazar ekan. U hatto davolash murakkab bo'lgan ichki a'zolar kasallanishiga ham olib kelar ekan.